Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Oshna Tv kanalining ashaddiy muxlislari. Bugungi videoyimiz Zarina Nizomiddinova haqida bo'ladi. Ko'pchilikni qiynab kelayotgan savollarga Zarina Nizomiddinova javob berdi. Aktrisa Zarina Nizomiddinova Instagram sahifasi orqali ko'pchilik muxlislarini qiziqtirgan savollarga javob berdi. Agar sir bo'lmasa, Moskvada nima ish qilasiz degan savolga Zarina quyidagicha javob berdi. Sir emas, hozir g'amxo'r ona rolidaman va farzandlarimga mehr, e'tiborimni 100% berishga harakat qilyapman. Ijodni hozircha uyda davom ettiryapman. Zarinaning aytishicha, ikkinchi homiladorlik unda qiyin kechgan. Oxirgi oylargacha toksikoz qiynadi. Farzandimni tabiiy yo'l bilan o'zim dunyoga keltirdim, alhamdulillah, deydi aktrisa. Farzandingizga enaga qaraydimi degan savolga Zarina quyidagicha javob berdi. Virus tufayli enaga yollashga qo'rqayapman. O'g'lim begona insonga qarashga berish uchun hali juda kichkina. O'zim bir amallayapman. Kinodan ketdingizmi? O'zbek kinosini kuzatib turasizmi? Qabilidagi savollarga Zarina shunday javob berdi. Yo'q, albatta, bu yog'ini vaqt ko'rsatadi. Oldindan bir narsa aytib bo'lmaydi. O'zbek kino va seriallarini umuman ko'rmay qo'yganman. Oxirgi ko'rganim Qadam seriali bo'ldi. Menga yoqdi, deydi aktrisa. Aktrisaning aytishicha, u kimligini sir saqlayotgan turmush o'rtog'i o'zbek millatiga mansub. Kichik o'g'li Said Umarning yuzini ko'rsatishni aynan turmush o'rtog'i istamayapti. Hali juda kichkina, deydilar, deb yozadi Zarina. Zarina Nizomiddinovaga stories orqali amalga oshirilgan muloqot chog'ida eng ko'p bolangizning otasi kim degan savol berilgan. U hammaga birdek bolamning otasi zo'r inson deb javob berdi. Muxlislardan biri aktrisaga zafretingiz qachon ochiladi? Qancha payt dam olasiz menimcha, lekin o'sha yoq tinch ta'minot bor-ku deya murojaat qildi. Zafretga tushganimda bilamiz bu yog'ini. Hozircha zafretda emasman. Sabab ham yo'q zafretda bo'lishimga, deydi aktrisa. Aktrisa yangi iPhone 12 olmasligi qiziqish qolmaganini ma'lum qildi. Bu yog'iga Moskvada yashaysizmi yoki Toshkentga qaytasizmi, deb savol berdi Zarinaga muxlislardan biri. Ko'ramiz, men oldindan ayta olmayman. Kelajakda bizni nimalar kutayotganligini bilmaymiz axir, deydi aktrisa. Ma'lumotlar Daryo UZ kanalidan olindi. Don't you burn me, you're starting to come on.